Salom, bolalar. Bugun 8 mart bilan oyim tabriklaymiz. Vatandagi hamma qizlarni 8 mart bilan tabriklayman. Bugun oyimni xursand qilishga keldim. Qilaman. Voy, xudoyim ey. O'zing yozdingmi? Akang yozgan u. Yozdi. Akam sal yordamlashdik. Rahmat. O'pib qo'ydimi? Keling, ko'rsatib qo'ying. Qizlar barcha ko'rayotganlarga tabriklayman, qizlarga ham. Kommentariyaga yozinglar, kim qiz bola, o'g'il bola bo'lsa. Bo'ldimi? Bolalar, shu oyimizni tabriklagan odam kim bo'ladi ya? Shu oyimiz bor-ku. Mana undan ham mana hozir Telegram, mana YouTube'ga qo'yilsa. YouTube'ga hozir ko'rsataman. Mana hamma o'qiyapti. Qizlar, o'g'il bolalari mana. Qaranglar. Mana. Mana shuncha narsa yozish qiyin. Shuncha narsa qayerda yozasizlar, a? Qayerda? Bir ko'ringlar qancha. Oyimizga mehr berib qo'yaylik. Oyimiz bo'ladi. Tushundinglarmi, bolalar? Давай unda. Хорошо. Mana. Oyim ko'rsatib turaman. Shu mani kamrolab Senga narsa olib keldim. Kamron, mana kamrolab keldi, shalab deb qo'y. Bloger bu yoq. Давай. Давай. Salom. Salom, ona, bugun mana kamronlar bor. O'ziga прическа qiladi yo. Ana, ana. Pulim borda narsa oldim. Videoni o'chir. Videoni Dalasi ham bor. o'chir videoni. Bo'pti, bolalar. Oxirigacha bo'lsin. Beraman, ikkita o'ynayman. Nima Qimmat ko'rsat? narsa bu. Ko'rsat. Hech shart emas. Shart emas. Shart emasmi? Bo'ldi. Kinder ham oldik. Xo'p, nima qiling? Va.